Sankt-Peterburg shahridan O'zbekistonning barcha shaharlariga ishonchli va arzon tezkor yuk kompaniyasini taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Simobli termometr singanda nima qilishni bilasizmi? Simob nihoyatda zaharli moddalar qatoriga kiradi. Ayniqsa uning bug'lanib havoda tarqalishi inson sog'ligiga jiddiy zarar yetkazishi mumkin. Kundalik hayotimizda simobli termometrlardan foydalanganda juda ehtiyot bo'lish zarur. Sababi xonaning burchaklarida qolib ketgan simob donachalari bir necha yillargacha saqlanib havoni zaharlaydi. Agarda termometrni sindirib qo'ysangiz, simobning harakatchan sharchalaridan xalos bo'lishda mutaxassislar quyidagi maslahatlarni beradilar. Simobni aslo qo'lingiz bilan ushlamang. Chang yutgichdan foydalanishni xayolingizga keltirmang. Bu bilan siz xavfli moddani havoga tarqatasiz xolos. Singan termometrni chiqindi qutisiga tashlamang. Parlangan 2 gram simob 6000 kubometr havoni zaharlaydi. Simobni aslo supurmang. Supurgi simobni mayda simob changiga aylantiradi va uni yig'ib olish yanada qiyinlashadi. Simobni yig'ib olmaguningizcha xonada yelvizak qila ko'rmang. Aks holda simob sharchalari butun xona bo'ylab tarqaladi. Simob tekkan kiyim yoki poyabzalni kir yuvish mashinasida yuvib bo'lmaydi. Ushbu buyumlarni tashlab yuborgan ma'qul. Simobni kanalizatsiyaga oqizmang. Uning kanalizatsiya quvurlarida o'rnashib qolish xususiyati bor. Bundan tashqari, simobni kanalizatsiyadan tozalash nihoyatda mushkul ish. Endi simobdan to'g'ri xalos bo'lishni o'rganamiz. Qo'llaringizga rezina qo'lqop kiyib, simobning mayda sharchalarini bitta katta sharchaga birlashtiramiz va ho'llangan qalin qog'ozga o'rab, yaxshi yopiladigan bankaga solamiz. Keyin esa polni marganovkali suv bilan, qo'llarimizni esa kir sovun bilan yaxshilab yuvamiz. Pol artilgan latta va qo'lqoplarni tashlab yuboramiz. Xona derazalarini ochib tashlaymiz. Simob solingan bankani vaqtincha yerto'lada ishonchli joyga qo'yib turamiz va tez orada mutaxassislarga topshiramiz. Simobli termometrlarning xavfliligi Yevropa Ittifoqi va yana bir qancha davlatlarda tan olingan va taqiqlangan. Elektron termometrlar bemalol simobli termometrlarning o'rnini bosa oladi. Ular xavfsiz va juda qulay. Ular simoblilardan tez ishlaydi va ma'lumotlarni xotirada saqlay oladi. Sankt-Peterburg shahridan O'zbekistonning barcha shaharlariga ishonchli va arzon tezkor yuk kompaniyasini tavsiya qilamiz.